Selam bolalar, sizlardan yana bir marta Aruz tog'a. Lekin bugun sal boshqacha tematika. Endi meni odatda odamlar faqat 3D bo'yicha bilishadi yoki arxitekturni vizualizatsiya degan mavzu bo'yicha bilishadi. Bilasizlarki, oxirgi paytda endi har holda 21-yilning oxiridan boshlab men fotografiya va videografiyaga sal qiziqishni boshladim. Qo'limdan kelguncha albatta birikta qiziqarli rasmlar oldim. Shular haqida bugun gapirsa yo'q demasizlar. Bitta gap, masalan, hozir o'zlaring ko'rdilaring, yaqinda qor yog'di. Qordan keyingi holatni qaranglar. Ketdi. Mana tomchilar, bu ham chiroyli manzara. Shu qushlarni rasmga olishga harakat qilaman-u, lekin ko'rib turganlaringdek faqat yerda turganida yoki shunga o'xshash holatda. Bugun yana bir marta qaytaraman, 3D haqida gapiraylik. Endi bilaman, hamma 3D haqida gapirishim xohli edi, bunga alohida bir ikkita video mo'ljallanyapti. Taja sizlar kutmagan darajada foydali videolar mo'ljallanyapti, xudo xohlasa. Bugungi asosiy gap shu foto haqida. Hozircha shu ko'rgan rasmlaringni birortasi sizlarga ko'proq yoqdimi? O'sha rasmni yuqori sifatli variantini ko'chirib olganlaring keladimi? Bemalol yozinglar Telegramda, bilasizlar. Screenshot qilib tashlasalaring, meni atmetka qilsalaring, Aruz foto chatda, unga ssilka pastda. Men sizlarga albatta eng yuqori sifatli variantini menda borini yuboraman. Hammasi bepul albatta. Nimaga bepul? Chunki zavq bilan ulashish menimcha yaxshi narsa. Undan tashqari, 1000 bor eshitgandan 1 bor ko'rgan yaxshi, to'g'rimi? Keyingi safar ko'rishguncha do'stlar,